أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizlar, sizlar bilan birgalikda arab alifbosi darsimizdan Qur'oni Karimni o'qishni o'rganyatuvdik. Bugun inshaalloh sizlar bilan Suratuz Zalzala, Zalzala surasini amaliy tarzda o'qishni o'rganamiz inshaalloh. Demak, mushaflaringizga qaranglar. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها دمك برينج حرف مس كسرة إي إي دب چوز ميمس إي زازو خطا إي ذا يكينج حرف مس ذا الحرف ذا زامس ذا إذا va za harfimiz fathalik. Fathasiga yaxshiroq qaraymiz. Iza va ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Iza zulzilat va keyingi za harfi esa oddiy za. Za, za harfi. Ro za harfi. Ro harfdan keyingi za harf. Ya'ni za harfimiz dommalik. Zu, zu, zul. Va undan keyingi harfimiz esa sukunlik lam harfi. Zul, zul, zul deb qo'ymaymiz. Zul, zi, zul, zi va za harfining kasratsiga ham yaxshiroq e'tibor beramiz. Zul, zi. Va lam harfimiz, keyingi lam harfimiz fathalik va ta harfimiz kasralik. Zul zilati. Iza zul zilati. Demak, ti, ta harfi da emas, ko'pchilik إذا زلزل دل دي دا حرفية المشتر بو قبولة بو خطا ديمك تا حرف لتي لتي بردن لام حرف نين ألف لام نين لام حرفية بغلا بو قيمس زلزل تل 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 مس تل وكين حرف فتحة أ ورا حرف را حرف سكول يغان أر أر را ri ru ar ar mas a ar bu xato a ar ar du dohat dot harfini ham o'tganmiz dot lug'atud dot deb o'tganmizku bu lug'a arab ya'ni arab tili ham lug'atud dot dot lug'ati deb ham nomlanadi chunki dot harfining muhimi ko'pchilik xato o'qiydi ko'pchilik dotni dal qilib o'qiydi do do deb o'qiydi bu xato do Demak, dot harfimiz dommalik du ardu idza zulzilatil ardu zilzalaha za harfimiz kasralik va lam harfimiz sukunlik zil za la ha zilzalaha za harfdan keyingi keyingi za harfdan keyin alif bor ha madda tabiiy ikki harakat miqdorida cho'zilinadi zilza za La ha zilzalaha Iza zulzilatil ardu zilzalaha Arduga e'tibor beramiz. Ardu ardu bo'lib qolmasin yoki ardu bo'lib qolmasin. Va va harfi va a ya'ni a harf va a va xo harf. Xo harf ham bu yerda nima? Sukunlik. Va akh va akh va akhu va akhu yoki va akh deyishlik xato va akh xo xi xu akh o'tganmiz bu harfda va akhrojatil ro harfimiz fathalik yo'g'on o'qilinadi akh va akhro ro ja ja harfimiz fathalik ta harfi esa kasralik birdan lam harfiga bog'lab o'qiymiz va akhrojatil va akhrojatil ardu bu ham yuqorida o'tganimizdek ardu af af asmas af af ko'pchilik af af deydi bu xato af ha ikkita tishimizning o'rtasidan chiqadi
Afqa, qa, qa harfni bildiramiz. Qa, qa harfdan keyin alif bor, ikki harakat nuqtasini cho'zamiz. Qu, qu, qu demaymiz yoki qa demaymiz. Qa. Afqa laha. Afqa laha. Ha harfga e'tibor bering. Ha. Shu harf bilinsin. Ha. Ikki harakat miqdorida cho'ziladi. Hadan keyin chunki alif bor. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Wa qala al va harf bor. Qa, qa, la. Va qala qa harf yo'q harf va undan keyin lam harf esa ingichka harf. Va qala al va qala al birdan lam harfiga bog'lab o'qiymiz. Va qala al insan keyin hamza bor kasralik va keyingi harf nun. Nun harfini sin harfini ichiga ixfo qilib o'qiymiz, maxfi qilib. Va qala al insanu ushab turamiz. Insanu, insanu deb o'tib ketishlik xato. Shuni insanu sin harf fathalik va ikki harakat miqdori cho'zamiz chunki mad bor, nun harfimiz dommalik. Va qala al insan in deb turib e deb turib cho'zib olmaymiz, birdan insanu malaha. Malaha ma harf fathalik va undan keyin alif bor, ma ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Lam harf fathalik la ha. La ha, lam harf fathalik, ha harfdan fathalik va undan keyin alif bor. Malaha. Va qala al in va qala al insanu malaha. Yav, ya harf fathalik, vav harfimiz sukunlik. Yav, yav deb qo'ymaylik, yav. Yo'q, xato bu. Ya, ya, yav, yav, ma. Mim harf fathalik, yav, ma, i, i bor, ya'ni hamzamiz hamza kasralik kelgan. Yav, ma, i, zi. Yav, ma, i, zi. Va zal harfimizning osti desa, za, za emas, zal harfimizning ostida tanvin bor, u tanvin ta harfni ichiga kiradi, ixfo bo'ladi. Zintu, zintu, yawma idin tuhaddithu, tu harf fathalik, ha harfimiz fathalik, ya, ta, ta harfimiz dommalik, tu, ha harfimiz fathalik, ha, tuhaddi, dal harfimizda tashdid bor. Tuhaddi su. Tuhaddisu. Yawma idin tuhaddisu akhbaraha. Akhbaraha. Ha harfni bildirishimiz kerak. Bi kasralik bi anna va undan keyin fatha bor, aniq qilib o'qiymiz. Bi anna deb o'qiymiz. Bi anna bi bi deb cho'zib ham bormaymiz. Bi anna nunda nima qilamiz? G'unna qilamiz, ushlab turamiz. Bi anna bi anna deb ham cho'zib qo'ymaymiz chunki unda alif yo'q. Bi anna robbaka ro harfimiz fathalik, ba harfimiz tashdidlik va ham fathalik. Robba robbaka bi an bi anna robbaka او او فتحاني بالدرامز واو واو ده او او ح ح ح حرف ده اكي حركة فتحة لك اكي حركة مختار ده چوز امز او ح بأن ربك او ح لها او ح لها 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 بأن بأن ربك أوحى لها يومئذ يو يوم ميم حرف مس فتح لك وأنك إن حمزة كسرة البنان كده يوم إي ذين ذا حرفنا واستداج تنوين حرفنا تنوين حرف مزنا كينجي يا حرفنا إيش جا تقامز يومئذ
g'unna bilan ya'ni o'rtasida bo'ladi. Birdan yauma idi bu xato yoki yama idi deb turib g'unnani o'zini aytish ham xato, ikkani o'rtasida bo'ladi. Yauma idi ya. Ha. Yauma idi yas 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 durun nasu yas sot harf sukunlik yas du dal harfimiz dommalik ro harfimiz ham dommalik duru yas duru birdan nas ya'ni bu yerda aliflamimiz shamsiya birdan nun harfga bog'lab o'qiymiz nun harfda g'unna bor yas yas durun nasu yas yas durun nasu sa sin harfimiz dommalik ashta tal ash aj ajmas ash ashta tal ashta tal chunki ta harfini ustidagi tanvinda birdan lam harfga kirgizib o'qiymiz. Demak, shin harfimiz sukunlik, ta harfimiz fathalik, undan keyin mad bor, ikki harakat miqdorini cho'zamiz. Ashta ta va ta harfining ustidagi tanvinda esa lam harfni ichiga kirgizamiz va uni g'unna qilmaymiz. G'unna qilmaymiz. Ashta tal ashta tal bu xato. Ashta talli ashta talli yurau li harf kasralik, yu harfimiz dommalik, yu yura ro harfimiz fathalik yo'g'on harf va birnim vav harfi sukunlik. Li yurau li yurau ashta talli yurau a'malahum a fatha va undan keyin ayn a ma mim harf fathalik va ikki harakat miqdori cho'zamiz mad bor a'ma lahum la harf fathalik va hum ha harfimiz dommalik hu mim harfini izhor qilib o'qiymiz aniq qilib yawma idin yasdurun nasu ashtatan li yurau a'malahum albatta avval to'g'ri o'qib olishligimiz vojib bo'ladi. Albatta to'g'ri o'qib olaylik. To'g'ri o'qimasdan oldin chiroyli o'qishlikka harakat qilmaylik. Avvalambor harflarni va g'unnalarni, matlarni o'z joyiga qo'yib o'qishligimiz kerak bo'ladi. Demak, keyingi oyatimiz famay fa fa harf fa fathalik fa ma ma mim harfimiz fathalik va nun nun harfimizni ya harfini ichiga yana nima qilamiz? Kirgizib o'qiymiz, maxfiy qilib o'qiymiz. Afamayya, afamayya. Ya harf fathalik, ya deb turib cho'zib yubormaymiz, chunki unda mad yo'q. Birdan ya da fathasini aytib, aynda sukunini aytamiz. Ya. Famayya, ya. Mal mim harfimiz fathalik va lam harfimiz sukunlik. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْ مِمْ حَرْفَمِسْ كَسْرَلِكْ مِي مِي مِسْ مَسْ مِي كَسْرَسِنْ عَنَقْ بِلْدِرَامِسْ وَثَا حَرْفَمِسْ سُكُلِّكْ أَثْ أَثْ ثَا ثِي ثُو أَثْ مِسْ قَى مِسْ قَالَ مِسْ قَالَ قَى حَرْفَمِسْ فَتْحَلِكْ وَعَلِبْ بَرْ قَى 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 مَسْ قَى مِسْ قَالَ mithqala lam harfimiz fathalik ingichka harflardan mithqala zarratin zal harfimiz za bu za emas zarratin emas za fathalik ro harfimiz tashdid bor fathalik va undan keyin ta harfni tanvin bilan ochiq izhor qilib o'qiymiz zarratin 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 chunki aniq qilib o'qidik chunki tanvin harfimizdan keyin qaysi harf keldi? Xo harfi keldi. Xo harfi kelsa, albatta tanvin harfini ochiq oydin qilib izhor qilib o'qiymiz. Zarratin xo. Xo harfi fathalik va ya sukunlik. Xoy sukunni ya da sukunini bildiramiz. Xoy ya yi yu ay o'tganmiz. Ya yi yu ay xoy xoy sukunni bildiramiz ron xoy ron
ro harfi ustida tanvin bor va tanvindan keyingi alif o'qilmay qoladi. Ya harfga ichiga tanvinni kirgizib o'qiymiz. Xoyroy ya ro ya harf fathalik, ro harfimiz fathalik va ha harfni sukun bilan aniq qilib o'qiymiz. Ha harf bilinish kerak. Ko'pchilik xoyron yaro. Bu yerda ha harf hech qanday tovush bildirmayapti. Bu xato o'qish. Xoyron yaro. Ha harfni bildirishimiz kerak. Chunki xoyron yaro desak, bu yerda harakat bilan so'zni to'xtatgan bo'lib qolamiz. Bu esa mutlaq mumkin emas. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ هذا بلدرشمس كرق وَمَنْ يَعْمَلْ وَحَرْف فَتْحَلِك مَنْ مِمْ حَرْفِمْسَنْ فَتْحَلِك وَنُنْ حَرْفِنِي يَا حَرْفِنِي إِجْكَ كِرْجِزِ بُقِيمِس وَشَبْ تُرَامِس أوازمز وزايتر وَمَنْ يَعْمَلْ وَمَنْ يَعْمَلْ يَا حَرْف فَتْحَلِكْ يَا عَيْن حَرْفَمِسْ سُكُلِّكْ مِمْ حَرْفَمِسْ فَتْحَلِكْ لَمْ حَرْفَمِسْ سُكُلِّكْ يَعْمَلْ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ وَمِمْ حَرْفَمِسْ مِمْ حَرْفَمِسْ كَسْرَلِكْ ثَا حَرْفَمِسْ سُكُلِّكْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ تین و تا حرف ن است دعی ذ فتحالیک را حرف مز تشدیدلیک ذر را تا حرف مز نیم است دعی تای مربوطه تا حرف نیم است دعی تنوینده شین حرف نیش که کرگزب اخفا قلب و قیم مز ذراتین شرایره شا حرف فتحالیک را حرف مز fathalik ham tashdidi bor va undan keyingi uni ustidagi tanvin harfni ham ya harfni ichiga kirgizib o'qiymiz. Zarratin sharroy yaro. Sharroy ana ushlab turamiz. Sharroy yaro va ha harfda aniq bildirishimiz kerak. Demak, birgalikda o'qiymiz. Bismillahir rohmanir rohim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره من شو آيات يعني قيتر بقيمس فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره أن آخر داقي هذا بيلدر يبس وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ مَنَا شُنْدِي بُلَدَ إِنْ شَاءَ اللَّهِ هَذَا مَا عِنْدِي إِنْ أَحْسَنْتُ فَمِنَ اللَّهِ وَإِنْ أَسَأْتُ وَأَخْطَأْتُ فَمِنِّي وَمِنَ الشَّيْطَانِ أَسْأَلُ اللَّهَ لَنَا وَلَكُمْ وَلَا عَافِيَةً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته